Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz do'stlar va sizlarga yana Surxondaryo barakali hisori qo'ylaridan ko'rsatishni boshladik do'stlar. Mana kun issiq bo'lishiga qaramay, kunni abet-tabet, salqin demasdan mana shu qo'ylarimizni boshiga kelib, sizlarga mana shunday videolarimizni xalqimiz uchun eng yaxshi barakali hisori to'qli qo'ylarni sizlarga ko'rsatyapmiz. Xo'p, bu yerda soni nechta dedi? Aka 14-ta 14-ta ikkitasi sog'liq ekan, 12-tasi to'xli ekan. Xo'p, do'stlar, bularni narxlarini yengilroq qilib, chiroyli qilib beramiz. Mana bir xillar ko'proq qo'y olganda o'sha kamroq so'raydigan obunachilarimiz bo'lyapti. So'rayka 4-ta, 5-ta, 10-ta yoki 15-ta oladiganlarga ham qilib bering, yengilroqlardan qilib bering deyapti. Mana shunaqa yengilroqlardan ham do'stlar ko'rsatyapmiz. Demak, hammasi dashtda yurgan, ha? Tog'dan tushgan, ha? Tog'dan tushgan ekan, ha? Chunki nimalari, ustlari hali kuymagan, yunglari kuymagan, yaxshi holatda turibdi, ranglari toza bo'lib turibdi. Yaxshi. Xo'p, sog'liq qaysi mana bu kashtancha bilan, ha, oldidaki? Oldidaki, o'zi ko'rinibdi, ana shu ikkalasi. Tushunarli. O'sha ikkitasi qolgan hammasi to'xlilardan ekan. Yaxshi. Eni qana, eni bir xil ekan, ha? Eni mana. Enlari bir xil ekan. Tushunarli. Enlari bir xil ekan, do'stlar. 12 tani eni bir xil, znachit. 12 tani eni bir xil. Ha, 12 tani eni bir xil, sog'liqlar eni boshqa. Tushunarli. Sog'liqdan eni mana. Ha, ya sog'liqdan eni o'shandan ekan-ku. O'shandan bu quloq o'shandan ekan. Tushunarli. Hammasi bir qurani qo'y. Bir qurani qo'y. Tushunarli. Xo'p, qarang. Bahrom aka. Oldin ham sizdan chiqarganmiz aka. Akamiz o'zlarini ham bir ko'rsatib o'tib ketaylik. Oldin ham akamizdan chiqarganmiz. Qani darrov sotib bo'ldingiz-da, osh bo'lsin, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Osh bo'lsin. Yaxshi, bularni ham endi qanday narxlarini chiroyli qilib bering Bahrom aka. Bularni ham o'sha sotiladigan qilib bering. Ha. Suyagim nomer qo'yamiz-da. Yo, suyaklari ham yaxshi. Ha, suyaklari ham yaxshi. Mana uzi sog'liqday bo'lib turibdi to'xillaringiz. To'g'ri. Tishormagan, endi yorib. Ha, tish yorgandan keyin yana o'zgaradi. Tish yormagan deyilyapti. Bir ikkitasini ushlab ko'rsatasizmi? Ko'rsataman. Bir ikkitasini ushlab ko'rsating. Ana shunday. Olib keling. Ana. Yaxshi, mana tish yormagan. Yana bir ikkitasini ushlab ko'rsating. Yana bir ikkitasini ushlab ko'rsating. O'sha gap isboti bilan bo'laversin. Lekin tish yorgandan keyin haligi yana haligi o'zgarishi juda yaxshi bo'ladi. Bu yoribdi. Bu yoribdi. Aha. Ushlang yana. Yana bir ikkitasini ushlang, keyin bo'l. Narxlarni bir chiroyli qilib kelishtirib beraylik. Bu yormagan bo'lsa kerak. Qani? Ana shunday yormagan aytganimda to'g'ri. Mana yorgan deganingiz uji o'zgarishi rangi ochilibdi, uji. Ko'rdingizmi? Sirasi bilinadi, yorgan bilan yormagan bilinadi. Xo'p. Aka ayting, bularni necha pulga qilib berasiz? Narxini yengilgina qilib qo'yaylik. Endi hozir YouTube'da ko'ryapman asrlar. Aha. Endi hamma aytayapti, to'g'ri, narxi bilan. 3 milliondan aytsam nima deysiz aka? 3 milliondan. Hadik bir qurani yenini ko'ryapsiz. Qo'zuligida bir qo'y, bir yen. 3 milliondan aka, xo'p, yomon emas. Albatta, el xato'ri bo'lyapti. Lekin albatta 100-200 xayriga yana o'tib bersak, misol uchun oldingi martadagidek narxini yengil qilib qo'ysak, yana ham yaxshi-da misol uchun. Shuning uchun ko'nglingizdagi beradiganingizni qo'chirmasdan yaqinlashtiraysangiz zo'r bo'ladi. Bo'ldi aka, bir yillik 100 deyapman aka. 200 ming so'm selab beraman. 2 million 800 mingdan bo'lsa. 2 million 800 mingdan, ha? Buni falonada pistirib qo'yatmayman. 2 million 800 mingdan bo'lsa, dastavkasi qanday bo'ladi aka? Qo'ching, jiyan, qo'ching, ana shu yerga qo'yib yursin, yurishlarini ko'rsataylik. Dastavkasini mayli qilib beraman aka. Dastavkasini qilib berasiz. Ko'rmadim-ku, beraman aka. Bo'ldi, o'sha nima deydi? Endi dastavkasi ham agar 100 mingdan minadigan bo'lsa, 2 million 700 dan to'g'ri keladi-da. Shunday. Qarang aka, yana telefon qilsa kelishtirib beraverasiz yana. Misol uchun, agar bir joyda kimdir olaman desa, yana o'zingiz muomala qilaverasiz aka. Muomalasiga qarab chiroyli qilib xayriga yana o'tib beraverasiz. Mana shunday do'stlar, yana aloqaga chiqasizlar, mana do'stlar, past sizlarga 27 dan ham to'g'ri kelyapti, uylariga, xonadonlariga olib borib berishlarigacha. O'shanday.
Mana do'stlar, ushbu qoldirilgan telefon raqamlariga chiqib, mana shu to'xlilarimizda egalari bo'lishingiz mumkin. Yana xayriga, barakasiga o'tib beriladi do'stlar. Juda pishiq, mana shu tog'dan tushib kelgan qo'ylarimiz qo'chqorga qo'shishga tayyor albatta. Bir yana bir oyla kutib keyin qo'ysangiz, kunlar sal salqinlashib qoladi. Juda yaxshi bo'ladi do'stlar. Shu yerda videolarimizni yakunlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.